Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar, Nurafshon TV telekanalida kun mavzusi ko'rsatuvining navbatdagi soni efirda. Joriy yilning 17-avgust sanasida mamlakatimizda aholini va hududlarni tabiiy hamda texnogen xususiyatli favqulodda vaziyatlardan muhofaza qilish to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonuni qabul qilindi. Xo'sh, ushbu qonun bilan mamlakatimizda, xususan yurtimizda yuz berishi mumkin bo'lgan tabiiy va texnogen falokatlarda fuqarolar qay tartibda harakatlanishlari kerak? Qolaversa, mutasaddi tashkilotlarning vazifalari nimalardan iborat ekanligi aynan mana shu huquqiy normativ hujjatda belgilab berilgan. Bugun biz ko'rsatuvimizda aynan mana shu qonunning mazmun mohiyati bilan siz tomoshabinlarimizni tanishtirishni maqsad qilgan va aynan shu sababli ham studiyamizga bugun Favqulodda vaziyatlar vazirligi bo'lim boshlig'i Zuhriddin Qahramonovni taklif etganmiz. Zuhriddin aka, studiyamizga xush kelibsiz. Zuhriddin aka, umuman biz bilamizki 1999-yilda aynan mana shu mazmundagi qonun qabul qilingan va bugungi kunga qadar amalda edi. Lekin mana shu qonun yangitdan yana qayta ishlab chiqildi. Buning zarurati nimada edi? 1999-yilda aholi va hududlarni tabiiy hamda texnogen xususiyatli favqulodda vaziyatlarda muhofaza qilish to'g'risida O'zbekiston Respublikasi qonuni qabul qilingan va bugungacha ushbu qonun amalda edi. Yurtimizda sodir bo'lgan bir qator favqulodda vaziyatlar, xususan texnogen va tabiiy xususiyatli favqulodda vaziyatlarda aholini va hududlarni muhofaza qilish tadbirlarini amalga oshirish jarayonida demak, ma'lum bir bo'shliqlar va kamchiliklar aniqlandi. Jumladan demak, barchamizga ma'lum 2020-yildagi Sardoba suv omborida yuzaga kelgan texnogen avariya, xuddi shu yilda o'zida Buxoro va Navoiy viloyatlarida kuzatilgan kuchli shamol oqibatlarini bartaraf etish. Qolaversa, o'sha koronavirus pandemiyasi davrida tegishli vazirlik va idoralar tomonidan favqulodda vaziyatlar oqibatlarini bartaraf etishda ma'lum bir kamchiliklarga yo'l qo'yilishiga olib keldi, ya'niki demak, ma'lum bir huquqiy bo'shliqlar mavjudligi sababli. Shu bois ham muhtaram prezidentimizni tegishli farmonlar asosida ushbu qonun ishlab chiqildi. Ushbu qonunni bugungi kunda respublikamizdagi bo'layotgan barcha o'sha islohotlarda olaversa aholiga har tomonlama qulayliklar yaratish kabi jihatlar ham o'z aksini topgan va favqulodda vaziyatlar davlat tizimi tomonidan aholi va hududlarni favqulodda vaziyatlardan muhofaza qilishning mustahkam qonuniy asosi yaratildi deb aytsak mubolag'a bo'lmaydi. Zuhriddin aka, 7 bob va 62 moddadan iborat bo'lgan mazkur yangi qonun avvalgisidan nimalar bilan farq qiladi? Albatta, avvalo ushbu qonunni biz ishlab chiqishimizda demak, amaldagi, ya'ni kuzatilgan mavjud kamchiliklar, muammolar, qolaversa bu boradagi bir qator ilg'or xorijiy tajribalarni o'rgangan holda ularning tajribalarini o'zimizning mahalliy shart-sharoit hamda imkoniyatimiz va qolaversa respublikamizni o'sha joylashuvi, tabiiy iqlimi, boshqa ko'p jihatlar asosida ularning ilg'or tajribasini shular asosida amalga tatbiq etish bo'yicha bir qator ishlar amalga oshirildi. Bularni biz nimada ko'rishimiz mumkin? Demak, avvalambor shu kungacha qonunchilik hujjatlarimizni, demak, favqulodda vaziyatlarni to xavfi yuzaga kelgandan boshlab, ya'ni prognozlashdan boshlab toki oxirgi, demak, favqulodda vaziyatlarni bartaraf etishga qadar bo'lgan bosqichda yagona tizimlashgan bir tizim yo'q edi. Ushbu qonun bilan, demak, o'sha favqulodda vaziyatlarni to birinchi o'sha prognozlashtirishdan boshlab favqulodda vaziyatlarni bartaraf etgunga qadar jarayonda amalga oshirilgan ishlar tizimlashtirildi. Bu borada mas'ul vazirlik va idoralarda, demak, aniq vazifalar belgilab qo'yildi. Qolaversa, ushbu qonunda fuqarolarimizga ham bir qator huquqlar belgilanmoqda. Biz rahmat, biz ko'rsatuvimiz mobaynida mana shu 7 bob 62 moddadan iborat bo'lgan qonunning imkon qadar barchasiga to'xtalib o'tishga harakat qilamiz, lekin shu o'rinda hozir o'z o'rinda bir savol tug'ildi. U ham bo'lsa, suhbatimiz asnosida siz tabiiy ofatlarni yoki texnogen ofatlarni prognozlash tushunchasi haqida ozgina gapirib o'tdingiz. Biz bilamizki, o'sha Osiyoning, umuman dunyoning yetakchi mamlakatlaridan biri bo'lgan Yaponiyada tsunami yoki sel kelishi kabi o'sha tabiiy ofatlar oldindan prognozlashtirilib, ma'lum bir muddatdan avval fuqarolar ogohlantiriladi. Va biz bugun bilamiz, yurtimizda ham o'sha tog'li hududlarda sel kelishi yoki bo'lmasam
Osha qor ko'chkilaridan avval bizni qo'l telefonlarimizga yoqadimi, yoqmaydimi favqulodda vaziyatlar vazirligi tomonidan keladigan ogohlantiruvchi SMS'lar bor va umuman O'zbekistonda tabiiy ofatlarni prognozlashtirish ishlari qay tartibda amalga oshiriladi? Bugungi kunda yetarlicha shart-sharoit mavjudmi? Darhaqiqat savolingiz o'rinli. Respublikamizda bu borada alohida tizim mavjud. Ya'niki ushbu tizim favqulodda vaziyatlarni prognozlashning yagona davlat tizimi. Yagona tizim yaratilgan bu 2017 yılda Vazirlar Mahkamasining tegishli qarori asosida. Ve bu ushbu tizimga, yagona tizimga bir qator vazir idoralar, demek 44 ta vazir idoralar kiritilgan ve ular har bitta vazir idora o'z yo'nalishi doirasida prognoz ma'lumotlarini ushbu tizimda ishchi organ yoki ya'niki favqulodda vaziyatlar vazirligiga taqdim etib boradilar oylik prognoz ma'lumotlarini. Mana shu oylik prognoz ma'lumotlar asosida Favqulodda vaziyatlar vazirligi tomonidan tegishli chora-tadbirlar belgilanadi va tegishli instansiyalarga yuboriladi. Ta'kidlab o'tganingizdek, demak, barchamizga sir emas, demak, keyingi yillarda respublikada butun dunyoda iqlim o'zgarishlari bilan bog'liq bir qator tabiiy ofatlar kuzatilmoqda. Shu sababli ham mana bugun ayni kunlarda respublikamiz bo'yicha, demak, xavfli jarayonlar kuzatish xizmati, O'zgidromet xizmati hamda Favqulodda vaziyatlar vazirligi tomonidan o'zaro hamkorlik aloqalari kuchaytirilgan tartibda yo'lga qo'yilgan. Har bitta, demak, kuzatilishi mumkin bo'lgan tabiiy ofatlar to'g'risida prognoz ma'lumotlar olinadi va o'z vaqtida tegishli choralarni ko'rish bo'yicha mahalliy ijroiy hokimiyat organlari va tegishli tashkilotlarga hamda o'z navbatida fuqarolarimizga, demak, ogohlantirish ma'lumotlari berib boriladi. Rahman Zuhriddin aka, mana biz avvaldan bilardik, har bir davlat tashkilotlarida u mahalliy ijro etuvchi organlar bo'ladimi yoki boshqaruv organlari bo'ladimi? Aynan har bir tashkilotda fuqaro muhofazasi bo'yicha maxsus guruhlar shakllantirilgan va aynan mana shu fuqaro muhofazasiga o'sha tashkilotning rahbarlari mas'ul etib belgilangan. Va aynan mana hozir qonunni agar ko'radigan bo'lsak, 10-chi, 11-chi, 12-moddalarda bevosita o'sha tashkilotlarning favqulodda vaziyatlardan muhofaza qilish sohasidagi vakolatlari ham belgilab o'tilgan. Buning zarurati nimada bo'ldi? Avvalgi qonunda bu jihatlar bormidi? Avvalgi, demak, tahrirdagi qonunda favqulodda vaziyatlar davlat tizimi, ya'niki vazirlik idoralari, mahalliy hokimiyat organlari, fuqarolar bir qator huquq vakolatlar belgilangan edi. Lekin ushbu qonunda har bitta o'sha vazirlik idorani aynan favqulodda vaziyatlardan muhofaza qilish bo'yicha vakolatlari, mos ravishda majburiyatlari hamda huquqlari belgilab qo'yilmoqda. Xuddi shunday fuqarolarimizga ham majburiy oldingi tahrirdagi qonunda agarki faqat majburiyatlar nazarda tutilgan bo'lsa, ushbu qonunda bo'lsa bir qator huquqlar berildi fuqarolarimizga. Misol uchun aytishimiz mumkin, favqulodda vaziyatlar xavfi yuzaga kelganligi yoki favqulodda vaziyatlarni bartaraf etish ishlarini qay darajada ketayotganligini to'g'risida fuqarolarimiz o'rnatilgan tartibda axborot olish huquqiga egadirlar. Shuningdek, favqulodda vaziyatlarni bartaraf etish jarayonida ishtirok etgan fuqarolar esa bepul tibbiy xizmat olish, kompensatsiyalar yetkazilsa, agar mabodo favqulodda vaziyatlarni bartaraf etish jarayonida sog'ligi u yoki bu darajada zarar yetadigan bo'lsa, kompensatsiyalar olish huquqlari ham belgilab qo'yilmoqda. Yana bir savol bermoqchiman. Bevosita fuqarolarning huquq va majburiyatlari haqida so'z borar ekan, o'sha tabiiy yoki texnogen ofatlar vaqtida yurtdoshlarimiz orasida ko'ngilli sifatida favqulodda vaziyatlar vazirligining o'sha xodimlari tezkor guruhlarga ko'maklashaman degan bir tashabbus bilan chiquvchi fuqarolar ham tabiiyki uchraydi, bo'ladi. Ularda aynan mana shu jarayonlarda ularga majburiyat va o'sha vazifalar ham yuklatiladimi? Savolingiz o'rinli. Demak, bu borada ham, demak, respublikamizda qator ishlar amalga oshirib kelinmoqda. Misol uchun, agar buni normativ huquqiy asoslarga to'xtaladigan bo'lsak, Vazirlar Mahkamasining 650 sonli qarori bilan har bitta mahallalarda ko'ngilli guruhlar tashkil etish nazarda tutilgan va ushbu guruhlar o'z navbatida yuzaga kelgan favqulodda vaziyatlarni bartaraf etishga jalb etiladilar. Bulardan tashqari fuqarolar ham mana shu joylardagi favqulodda vaziyatlarni bartaraf etish ishlariga ko'ngilli sifatida ishtirok etishlari mumkin. Ham umumimizga ma'lumki, o'zbek mentaliteti, o'zbek xalqida eskidan bo'lgan o'sha hashar ishlari, boshqa tadbirlarda jamoaviy ishlar amalga oshirilishi hammamizga sir emas. Xuddi shu qatorda favqulodda vaziyatlarni bartaraf etishga ham o'rnatilgan tartibda
fuqarolar bemalol ishtirok etishlari mumkin. Va yuqorida aytganimdek, ushbu qatnashgan ishlar uchun qonunda belgilangan tartibda huquq va imtiyozlardan foydalanish imkoniyatiga ega bo'ldi. Endi shu o'rinda yana bir savol. Mana shu favqulodda vaziyatlar sodir bo'lgan vaqtda u bu O'zbekiston Respublikasining fuqarosi ekan, bu yoki boshqa bir davlatning fuqarosi ekan degan tushuncha bo'lmaydi. Tabiiyki, aynan mana shu jarayonlarda xorijlik fuqarolarning majburiyatlari va huquqlari ham qonunda belgilanganmi? Albatta. Bu jihat ham albatta qonun nazarda tutilgan. Demak, xorij davlatlar fuqarolari O'zbekiston fuqarolari kabi huquq va majburiyatlar teng asosda ularga ham nazarda tutilgan. Demak, barcha teng huquqli. Xuddi shunday. Qonunni ko'zdan kechirar ekamiz, bevosita 15-modda e'tiborimni tortdi. Tabiiyki, bu ommaviy axborot vositalarining favqulodda vaziyatlarning oldini olish va ularni bartaraf etishda ishtirok etishi. Mana shu moddaning qonunga kiritilishdan ko'zlangan maqsad nimalardan iborat edi? Eski tahrirdagi yuqorida aytganimizda qonunda bu jihatlar nazarda tutilmagan. Mana bu yangi qonunimizda demak, ommaviy axborot vositalarini, demak, favqulodda vaziyatlarda muhofaza qilish sohasidagi ishtirokiga alohida e'tibor qaratildi. Respublikamizda bo'layotgan bugungi kundagi oshkoralik, har birta ijtimoiy siyosiy jarayonlardagi ommaviy axborot vositalarini, demak, roli tobora ortib borayotganligi kabi, demak, bu favqulodda vaziyatlar masalalari bo'yicha ham amalga oshiriladigan ishlarda, demak, ommaviy axborot vositalarini ishtiroki bo'lishi aynan maqsadga muvofiq hisoblanadi. Chunki, demak, aholimizni u yoki bu darajada sodir bo'lgan favqulodda vaziyat to'g'risida o'z vaqtida xabardor qilish, ishonchli tarzda axborot yetkazish, aholi o'rtasida turli noto'g'ri ma'lumotlar tarqab ketishini oldini olish maqsadida ham bu aynan mana shu modda nazarda tutilgan. Ya'niki, ommaviy axborot vositalari favqulodda vaziyatlardan muhofaza qilish va o'z navbatida favqulodda vaziyatlarni bartaraf etish jarayonlarida, demak, belgilangan tartibda ishtirok etishlari qonun bilan mustahkamlanib qo'yildi. Endi bevosita mana hozir ommaviy axborot vositalari xodimlarini aynan mana shu favqulodda vaziyatlarda harakatlanishi, ko'rsatuvlar tayyorlash, umuman yoritib borish jarayonlarining qonuniy asoslari haqida to'xtalib o'tdingiz. Shu o'rinda yana bir savol bermoqchiman. Aynan mana shunday favqulodda vaziyatlar sodir bo'lganda harakatlanish juda muhim ahamiyatga ega. Chunki u yong'in bo'ladimi yoki kuchli shamol yoki suv toshqini, sel kelishi bo'ladimi yoki zilzila vaqtlarimi? Odatda biz ommaviy axborot vositalarida asosan o'sha zilzila vaqtida qanday harakatlanish kerakligi haqida turkum roliklarni, ko'rsatuvlarni Favqulodda vaziyatlar vazirligi axborot xizmati bilan birgalikda taqdim etib kelganmiz, lekin bugungi kunda tan olish kerak, tashkilotlarda faoliyat olib boruvchi xodimlar favqulodda vaziyatlarda qanday harakatlanish kerakligi haqida 100% bilimga ega emas deb aytishimiz mumkin. Ya'ni so'ramoqchi bo'lganim, bugungi kunda o'sha aholini favqulodda holatlardagi xatti-harakatlarini nazorat qilish yoki ularni aynan mana shu vaziyatlarda qanday yo'l tutishlari kerakligi borasidagi o'sha turkum darslar deydimi yoki bo'lmasa qandaydir bilimlarni, malakalarini oshirish ham bugungi kunda ko'zda tutilganmi? Albatta. Va buni qonuniy kafolati bormi? Albatta. Demak, qonunda, demak, aholini, umuman fuqarolarni favqulodda vaziyatlarga tayyorlash bo'yicha alohida moddalar ko'zda tutilgan. Bu qonungacha ham o'zi respublikamizda, demak, aholini, ayniqsa aholini ish bilan band bo'lmagan qatlamini, demak, bunday harakat favqulodda vaziyatlarda to'g'ri harakat qilish bo'yicha qator ishlar joylarda amalga oshirib kelinmoqda. Qaysiki ko'rinishlarda, demak, davra suhbatlari, seminarlar yoki bo'lmasam respublika va viloyat, tuman, shahar miqyosida o'tadigan qo'mondonlik shtab o'quv mashqlariga aholi keng jalb qilib kelinadi. Bunda aholi aynan qaysi qismlarga, demak, aholini favqulodda vaziyatlar zonasidan evakuatsiya qilish tadbirlarida jarohatlanganlarga birinchilamchi, demak, qidiruv qutqaruv ishlariga jalb etish tartibotlari, bulardan tashqari favqulodda vaziyatlar to'g'risida xabar topganda, demak, ushbu xabarni yetkazish bo'yicha tegishli instansiyalarga. Men yana bir narsani ta'kidlab o'tmoqchi edim, aynan qonunimizni tegishli moddasi bilan tashkilot yo bo'lmasam idora yoki bo'lmasam mana shu favqulodda vaziyat xavfi yuzaga kelganligi yoki sodir bo'lganligi to'g'risida axborotni o'z vaqtida taqdim etmaslik yoki yolg'on ma'lumot taqdim etish, demak, qonunchilikka asosan javobgarlikka tortiladilar degan norma ham kiritilgan. Barchamizga sir emas, biz eshitib qolamiz turli xil paytlarda shunaqa holat bo'pti, shunaqa holat qaysidir obyektda, demak,
yong'in bo'pti, avariya bo'pti, yo'lmasam qulash bo'pti degan turli xil noto'g'ri ma'lumotlar, aholi o'rtasida vahima uyg'otadigan ma'lumotlar ham kuzatilib turadi. Shuning uchun bu jihat ham qonunda nazarda tutildi va alohida norma bilan mustahkamlab qo'yildi. Endi mana shu favqulodda vaziyatlarni bartaraf etish tartibiga ham to'xtalib o'tsak, chunki biz so'z yuritayotgan qonunning 6-bobi bevosita favqulodda vaziyatlarni bartaraf etish tartibi deb nomlangan va bu jarayonlar qay tarzda tashkil etiladi? Albatta. Demak, mana shu qonunni boshqatdan umuman yangitdan ishlab chiqishga bo'lgan asosiy talablardan bittasi ham demak, favqulodda vaziyatlarni bartaraf etish harakatlar algoritmini nazarda tutgan holda yondashish talab etilgan edi. Qonunga e'tibor beradigan bo'lsak, demak, bunga alohida bob ajratilgan va ketma harakatlar ketma-ketligi ko'rsatib o'tilgan. Ya'niki, favqulodda vaziyatlarni yuzaga kelgan paytida birinchi o'rinda favqulodda vaziyatlarni kim e'lon qiladi? Respublika darajasida bo'lar yoki bo'lmasa mahalliy darajada kim e'lon qiladi degan savol o'z-o'zidan o'rinli. Qonun bilan respublika darajasida sodir bo'lgan favqulodda vaziyatlarni O'zbekiston Respublikasi bosh vaziri, ya'ni fuqaro muvozanat boshlig'i qarori asosida, mahalliy darajada esa Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi yoki viloyatlar Toshkent shahar hokimlarining qarorlari asosida e'lon qilinadi. Ikkinchi masala, favqulodda vaziyatlarni bartaraf etish ishlariga rahbarlik qilish tartibi. Shu qonun qabul qilingan kunga qadar bu masalada ayrim bo'shliq bor edi, lekin qonun bilan mustahkamlab qo'yildiki, yuzaga kelgan favqulodda vaziyatni, demak, respublika darajasida favqulodda vaziyatni bartaraf etish ishlariga Vazirlar Mahkamasi tomonidan Qoraqalpog'iston Respublikasi viloyatlar va Toshkent shahri miqyosida tegishli hokimliklar tomonidan va obyekt darajasida bo'ladigan bo'lsa, qaysi obyekt xususiyatiga qarab turib, obyekt rahbari yoki uning yuqori turuvchi idora rahbari tomonidan rahbarlik qilishlari ham belgilab qo'yildi. Bulardan tashqari, e'tibor beradigan bo'lsak, qonun bilan 19 ta vazirlik idoralariga muayyan funksiyalar yuklatilmoqda favqulodda vaziyatlarni bartaraf etish bo'yicha. O'zi aslida favqulodda vaziyatlar davlat tizimiga bu 2020 yil 26 avgustda Vazirlar Mahkamasining 515 sonli qarori bilan favqulodda vaziyat davlat tizimini subyektlar, ya'ni unga kiruvchi vazirlik va idoralar belgilab qo'yilgan. Bular soni 44 ta. Lekin qonunda 19 ta vazirlik idora kiritilgan. O'z-o'zidan savol tug'ilishi tabiiy, nima uchun u yoqda 44 ta, bunda qonunda 19 ta. Ushbu 19 ta qonunga kiritilgan vazirlik idoralar favqulodda vaziyatlar sodir bo'lganda aholini hayot maromini tiklash, qolaversa muhim iqtisodiy va strategik obyektlarni faoliyatini tiklash bo'yicha dastlabki xatti-harakatlarni amalga oshiradigan va bu borada tegishli kuch vositalarni jalb qilish shart bo'lgan vazirlik idoralar kiritilgan. Misol uchun Sog'liqni saqlash vazirligi, misol uchun aytaylik Ichki ishlar vazirligi, misol uchun aytaylik Suv xo'jaligi vazirligi, uy-joy kommunal xizmat ko'rsatish vazirligi. Ular hammasi demak o'sha dastlabki kunlardan boshlab bu hayot maromini tiklashga qaratilgan. Ular deb asosiy vazifasi. Tushunarli, rahmat. Zuhriddin aka, ayni kunlarda Yevropada va Xitoy mamlakatida o'sha o'rmon yong'inlari, qurg'oqchiliklar yuzaga kelyapti va bevosita kuni kecha ommaviy axborot vositalarida Yevropaning markazida yuz berayotgan o'sha o'rmon yong'inlari natijasida qator o'rmonlar yo'qotilyapti va aynan mana shu alangani bartaraf etish uchun bir mamlakat, masalan olaylik, kuni kecha o'sha Germaniyada bo'lib o'tgan holatlarda qo'shni mamlakatlardan ham o'sha o't o'chiruvchilar, favqulodda vaziyatlar xodimlari jalb qilinganligi haqidagi xabarlar tarqatildi. Endi bevosita mana shu qonunga bog'liq jihatda ushbu huquqiy hujjatda O'zbekiston Respublikasi favqulodda vaziyatlar xodimlari boshqa mamlakatlar favqulodda vaziyatlar xodimlari bilan hamkorlikda ish olib borishi, o'sha tabiiy yoki texnogen ofatlarni bartaraf etish ishlaridagi hamkorlik masalasi ham ko'zda tutilganmi? Albatta, qonunda demak, transchegaraviy xususiyatli favqulodda vaziyatlarda harakat qilish tartibi belgilab qo'yilgan, ya'niki respublikamiz hududida sodir bo'lgan va boshqa respublika hududiga tarqalgan favqulodda vaziyatlar, demak, bu transchegaraviy favqulodda vaziyatlar deb ataladi. Boshqa davlatlar bilan o'zaro hamkorlik aloqalari esa, misol uchun o'zbekistonlik qutqaruvchilar boshqa davlat yuzaga kelgan favqulodda vaziyatlarni bartaraf jalb qilish tartibotlari o'sha davlatlar bilan ikki tomonlama va ko'p tomonlama o'zaro hamkorlik va shartnomalar, memorandumlar hamda xalqaro shartnomalar asosida amalga oshirish tartibi belgilab qo'yilgan. Ushbu qonunda esa aynan transchegaraviy favqulodda vaziyatlarda demak, qutqaruvchilarimizni xatti-harakatlari
ve tartibi aniq belgilab qo'yilgan. Zo'rdan aka, favqulodda vaziyatlar yuz bergan paytda aynan ma'lum bir darajada rejimlar, turli darajadagi rejimlar o'rnatiladi. Aynan men so'ramoqchi bo'lganim, bugungi kunda mana shu yangi tartibda qabul qilingan qonunda bu jihatlarga qay darajada e'tibor qaratilgan? Albatta, demak, favqulodda vaziyatlar davlat tizimiga kiruvchi vazirlik idoralar, ya'niki baytalik favqulodda vaziyatlar vazirligi yuqorida aytgan 44 ta vazirlik idoralar aholi hayot turmush kundalik turmush tarzida ham bu narsa o'z aksini topishi mumkin. U yoki bu rejimda ma'lum bir o'zidan amal ishlar amalga oshiriladi, tartiblar joriy qilinadi. Qonunda ham alohida moddalar bilan bu yangilik sifatida kiritildi. 3 ta rejimda o'sha faoliyat olib borish tartibi, demak, tegishli vazirlik idoralar boyaga tizimga kiritilgan hamda ma'lum shart-sharoitlarni kelib chiqib o'rnatiladigan tartiblar. Demak, birinchisi bu kundalik faoliyat rejimi, ikkinchisi yuqori tayyorgarlik rejimi hamda uchinchisi favqulodda vaziyatlar rejimi. Kundalik faoliyat rejimi, demak, hech qanaqa favqulodda vaziyatlar xavf yuzaga kelish xavfi bo'lmaganda, bu to'g'risida ma'lumotlar kelib tushmaganda, demak, bu kundalik faoliyat rejimi o'rnatiladi. Bunda demak, asosan bilimlarni targ'ib qilish, kundalik ishlar amalga oshirib boriladi. Yuqori tayyorgarlik rejimida esa favqulodda vaziyatlarga olib kelishi mumkin bo'lgan xavfli omillar mavjud bo'lganda yoki bo'lmasa favqulodda vaziyatlar ro'y berishi mumkin bo'lganligi to'g'risida xabar kelib tushganda bunda demak barcha kuch vositalar shay holatga keltiriladi hamda o'z vaqtida aholi xabardor qilinadi. 3-chi rejimimiz demak favqulodda vaziyatlar rejimi, demak favqulodda vaziyatlar real xavf mavjud va favqulodda vaziyatlar sodir bo'lgan payt. Ushbu paytda demak o'z-o'zidan barcha kuch vositalar favqulodda vaziyatlar sodir bo'lgan hududga jalb qilinadi, ya'ni safarbar qilinadi va o'z navbatida aholi tomonidan ham ma'lum bir doirada evakuatsiya tadbirlari yo boshqa shoshilinch choralar amalga oshiriladi. Ushbu qonun bilan yuqorida aytganimiz 3 ta faoliyat rejimi belgilab qo'yilgan. Rahmat Zuhriddin aka, albatta 7 bob va 62 moddadan iborat bo'lgan mazkur qonunning mazmun mohiyatini bugun ko'rsatuvimiz orqali imkon qadar teletomoshabinlarimizga yetkazishga harakat qildik va ulgurmagan jihatlarimizga albatta dasturlarimiz davomida yana favqulodda vaziyatlar vazirligi mutasaddi xodimlari bilan birgalikda aynan mana shu ishlarni amalga oshiramiz degan umiddamiz. Bugungi ko'rsatuvda vazirlik nomidan yoki umuman hamkasblaringiz nomidan teletomoshabinlar uchun aytar so'zlaringiz bo'lsa, marhamat. Albatta, har bitta qonun hujjati qabul qilinishi avvalambor demak fuqarolarimizni xavfsizligini ta'minlashga, ularni turmushini yaxshilashga, yetkazish mumkin bo'lgan zararni minimallashtirishga va pirovard natijada inson hayotini saqlashga qaratilgan. Ushbu qonundan asosiy ko'zlangan maqsad ham o'z aslida shu. Men aytmoqchimanki, yurtimizda qolaversa aholimiz o'rtasida favqulodda vaziyatlarga tayyorgarlik ko'rish ishlari albatta bu kundalik turmush tarzida amalga oshirilgan ishlar. Biz fuqarolarimiz bu narsani bilib turganda yo kundalik turmush tarzi sharoitida amalga oshirish mumkin. Biz so'rardikki, demak, favqulodda vaziyatlar vazirligi va favqulodda vaziyatlar davlat tizimiga kiruvchi barcha vazirlik va idoralar, bundan tashqari boshqa tashkilotlar, vazirlik idoralar, umuman davlatimizdagi har bitta aytaylik mas'ul shaxs asosiy faoliyatidan ko'zlangan maqsad aholi tinchligi, salomatligi hamda respublikamizdagi iqtisodiy, ijtimoiy xavfsizligi. Respublikamiz aholisiga sog'lik, salomatlik tilaymiz. Hech kimni xonadonida yo bo'lmasam yashab turgan hududida va qolaversa respublikamizda favqulodda vaziyatlar, tabiiy ofatlar, avariyalar bo'lmasin. Agarki bunday holatlar bu yoki darajada sodir bo'ladigan bo'lsa, favqulodda vaziyatlar vazirligi va mas'ul vazirlik va idoralar va favqulodda vaziyatlar davlat tizimiga kiritilgan barcha tashkilotlarni kuch vositalari respublikamiz hududida sodir bo'lgan har qanday favqulodda vaziyatlarni bartaraf etishga shay va har bir tashkilot tomonidan amalga oshiriladigan ishlar eng avvalo inson qadriga uchun qaratilgan. Rahmat Zuhriddin aka bugungi ko'rsatuvdagi ishtirok uchun va albatta dasturga xulosa sifatida shuni aytishimiz mumkinki, favqulodda vaziyatlar tizimida ham amalga oshirilayotgan ishlarning barcha-barchasi eng avvalo insonlarning, fuqarolarning, qolaversa yurtimizga mehmon bo'lib kelayotgan xorijliklarning xavfsizligi uchun bevosita va bilvosita aytish mumkinki, inson qadri uchun desak ayni haqiqatni aytgan bo'lamiz. Bugungi dasturdagi ishtirok uchun sizga tashakkur deymiz. Sizga va siz orqali butun vazirlik tasarrufida tizimida faoliyat olib borayotgan barcha xodimlarga sihat salomatlik, oilaviy tinchlik, xotirjamlik tilaymiz. E'tibor uchun, ko'rsatuvda ishtirok uchun rahmat. Rahmat, sog' bo'ling. Sog' bo'ling.
Qadrli yurtdoshlar, shuning bilan Nurafshon TV telekanalida kun mavzusi ko'rsatuvining navbatdagi soni o'z yakuniga yetdi. Siz bilan yana keyingi dasturlarda va albatta dolzarb mavzular yuzasidan suhbatlashguncha xayr, sog' omon bo'ling deymiz.